ona jonimni kechirim so'rashni xohlamayapti. Samarqandga xafa bo'lib ketib qoldilar. Mana shunda boshiga hozir sinovli kunlar tushib turibdi. Juda ko'p telefonda gaplashamiz. O'sha uchun ham oilamiz buzilibdi. Shirin so'z kor qilmas. Achiq so'z abkor. Holingizni bilib aytaman takror. Yuravering. Lekin Xudo bor. Kulsa yuragidan. Kuymaydiganlar. Kechiram so'rashni bilmaydiganlar. Qadam tashlash juda qiyin bo'lsa-da, mana shunday o'zida kuch topib kelgan bugungi qahramonimiz Zuhra Xalilova. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zuhraxon, yaxshimisiz? Meni kechir dasturiga xush kelibsiz. Bizga murojaat qilgan ekansiz. Xo'sh, dasturimiz orqali kimdan kechirim so'ramoqchisiz? Onajonimdan kechirim so'rashni xohlayman. Yaqinlarimni menga juda ko'pchilik yordam beradi. Hammasidan kechirim so'rashni xohlayman. Voy jonim, bu hali juda yoshsiz. Nimaga shuncha ko'pchiliklarni qalbiga azor beryapman, xafa qilib qo'yibman deysiz? Nima uchun? Xudoni menga bergan sinovdir, balkim bilmayman. Hayotim o'xshamayapti. Farzandim tug'ilgandan beri DCP deyiladi, detski serebralni paralich. Odam charchaydi, baribir qiyin bolaga qarash. Shu sababli ko'pchilikni xafa qilyapman. Onam juda ko'p qarashadi menga. Hozir xo'jayinim bilan yashamaymiz. Shu bola sababli asabiylashib kelishmay qolganmiz. Hozir ota-onam bilan yashayman. Toshkentda, o'zi Samarqandlik bizam. Samarqandga turmushga chiqqanman. Shu bolam uchun Toshkentga ko'chib kelishga majbur bo'ldim. Shu yerda hozir davolataman. Onam juda ko'p qarashadi menga, lekin baribir dillarini juda ko'p og'ritaman. Bilaman xafa qilganim, lekin umuman kechirim so'ralmayman. Sizni yaxshi ko'raman deb ham aytmaganman shu paytgacha biror marta. Aytolmayman, bilmayman, ko'nglimdan chiqara olmayman shu gapni, lekin juda ham yaxshi ko'raman. Onamsiz hayotim tasavvur qila olmayman. Men eng og'ir kunlarimda hozir faqat onam yonimda turadilar. Shuni bila turar ekansiz, nimaga? Hozir shuncha oyingizni sizga yordamlar tegayotgan ekan. Nimaga hozirgi vaqtdan foydalanib, shirin so'zlaringizni, mehribon so'zlaringizni onangizdan ayayapsiz? Ayamayapman, bilmayman, ayta olmayman shu gapimni. Ichimdagi gapimni chiqara olmayman. Ichimda bilaman, juda ham yaxshi ko'raman onamni. Onamsiz hayotim tasavvur qila olmayman. Bolam juda ham injiq. Hozir mana 1-2 oy bo'ldi bog'chaga berdik. Onam picha dam ol, juda asablaring charchayapti deb bog'chaga ham noiloj berdim. Ertalab 8da aytaman, 12da olib kelaman. O'shangacha uyda ozgina damimizda olamiz. 12dan keyin onam bilan kechqurun 7-8gacha lichinasida olib yuramiz. Hali bolam yurolmaydi. Qayerga bo'lsa aytadilar, umuman olib o'tiray demaydilar, juda ham ko'nglimga qaraydilar. Nima sabab bo'lgan farzandingiz bunaqa tug'ilishiga? Shu o'zimga umuman e'tibor qilmaganman. Umuman 10 oy ko'targan bo'lsam, 10 oy doktorlarga borib, niq analizlar topshirib, dori-darmon deganda hech narsa e'tibor qilmaganman. Bola tug'ilgandan keyin bildim mani aybimligini. Aziz tomoshabinlar, mana hozir kimdir bizni kuzatib o'tirgan bo'lsa, homilador kelinchaklar muddatdan o'tdinglarmi? Tezli ravishda albatta mutaxassislarga murojaat qilinglar. Mana 10 oyi yuzini ko'rib, mana shunda boshiga hozir sinovli kunlar tushib turibdi. Vaqtida murojaat qilinglar. Bir oy oldin bolam shamollab qoldi. Kechasi bilan uxlamadi. Onam ham uxlolmay xonamizga kiraverdilar, kiraverdilar. O'zim ko'ryapman, uxlamayaptilar. Davlinalari bor. Agar uxlamasalar, bu kun siz kuman bilan lichinaga borolmaydilar, yurolmay qoladilar, ko'tarilib. Shunga borib kiring, uxlang desam ham uxlamaydilar. Shu men oldimda o'tiraveradilar. Men bolamni ko'tarib o'tirsam, oldimda o'tiraveradilar. 2 soatmi, 3 soatmi. Shunda baqirib xafa qilibordim. Borib uxlang xonangizga, menga nima deysiz, tinch qo'ying deb menga qarashgan keluvdilar o'zi onam. Men xafa qilib qo'ydim. Bir oyday umuman gaplashmadik ikkalamiz. Bitta uyda yashab. Samarqandga xafa bo'lib ketib qoldilar. Mani bolam bilan nima bilan ishsiz bo'lmasa uxlayvering dedim. Onam dori berish kerak, uxlamayapti, biror nima qilaylik dedilar. Yo'q, borib yotavering, biz bilan ishsiz bo'lmasin deb baqirib tashladim. Ko'p urushib qolamiz, ko'p baqirib tashlayman. O'zimdan o'tgan, o'zim bilaman, aybim borligini ham bilaman, lekin kechirim so'ralmayman. Taqdiringizga, peshaningizga mana shunaqa sinovli kunlarni yozdirgan ekan. Meditsinamiz juda ham kuchli. Inshaalloh farzandingizga Alloh shifo bersin.
داده بولیلیک زاره انشالله خدا خالصه بر یاش متخصص که الله خم سر رو پرکب کسلیم و شو بلن بالا جانی تو زلیب کت سلیم خدا خالصه کورستمز خیر که بوسه کورستمز شو آنم نگ کنگلرن آلای دیم و خرسن قلای دیم هم یه دور این دستم هم تشب کیت میدیل منه شام میدیل قینا لسم بروز این دیدیل آخه قچن گیچ من آیانم دیر اساسوز اوزو من بجرشم گیره که بالم دستم هم شام میدیل جده کب تیلفان دیگه پلچمز اوشو چونم رایلمز بزرگ کیت فقط بالا نسوره ایدیل بالا یخشمه یخشم اوقاتنو بیردیم اما آن اسم هم من اوقاتنو بیرمینم آچکا بطرم هم سم یخانم بیردی همه سنسوره ایدیل آیزلن قد تو خب اقب گویندن که گبر بودیز آیزلن سمرقنگ کت واردلن بر آی آیزگی سم قاقه مسز یوم گوشینه کتر دلم یوم قیم بسیزم کتر مگنل در یکی من خمدم یعنی گپلشی دلن ما یون لرده اوتر ایدم خایر ما شون چلی غوریز کچلی ایکن نه لیکن مونق وزیعت ده فرزند بلم آتا یکی آنان ارتسی ده بر نیچ ساعتم جده هم کب دوغره بلم اوزم نایبم تنالم شنق عصبی بو قویم بلم بلم فقط شو بلم بولیدیم هیچ کم خوش المسه من گدیم فقط یال خوزلنب آنم نیم قینگم کمیده مال اوشی دیور سلدیم من بلا قین المسه لدیم خوب جبو مسه بری که مراتبه پسیخولوکی مراجعت کرمدیز من بولم ندیتین است امو ما ارتنیم ارترامیم خوزرم من باقچه گه بردم تلفن خوب دورم اوقاتن یدران میدم من باشقه هیچ کم اوقاتن من اوقات یکیش رفلکس لارم یخش رواجلم مگم بیاده قطع ایجاره دیش ایسیم؟ حاضر خدا گا شکر یخش باقچه گه برگرم ننکین انچه آزگینه بوسیم منن اوز مستقل حرکت قلش که انتلی هبت خواست من گی ارگن بخواین فقط من نمستن بوسه من بیرم یغلسه کترم من بردن یغلت قویمیم اوشو چو من گی سویان بخواین من باقشه گی برگم نکه اوز مستقل حرکت قلش که انتلی هبت خوب من اجرش کنیله ده دیلیک اکتا کتله یعنی جبومسا قیننیز بلم آیزلم مناسبت کنقه بولده ikkinchi marta o'zi urushib qolganimizda urushganlar gaplashmasdilar hozir yashaganimda ham gaplashmadilar bir yil yashadim unda ham oyim umuman menikiga kelib ketmasdilar man onam man o'ylaganlari uchun ham telefon qiladilar biz unaqa telefon qilib g'iybatlashib unaqa narsa yo'q faqat bola bola o'zing bola tabiiy hol bu narsa qaynanangizga yoqmasgan bo'lsa kerakdir voy kelin posha anta uy ishlaridan qolib ketyapsiz voy kelin posha voy haligacha bonkalarni yopmadingizmi bechora kelinlarni boshida juda yam ko'p o'ziga yarasha uy ishlari tashvishlari kam emasda hozir ham man xo'jinim bilan munosabatni o'zim bo'ldi qildim ishga ketgan vaqtlar o'zim bolamni ko'tardim hech kimga aytmasdan uydan chiqib ketganman hech kimga aytmaganman afsuslanmayapsizmi yo'q bolamni o'zgarganini ko'rib afsuslanmayman bolam yaxshi bog'chaga boryapti kelajagini yaratishim kerak hamma ona bolasini o'ylaydi man bolam o'ylamasa man bolam hech kim o'ylamaydi kelajagi uchun ham shu yo'lni tanladim o'zim hech kim yo'qda uydan chiqib ketdim lekin o'shanda ham hamma mani onamni aybdor deb biladi lekin mani onam mani ko'nglimga qaraydi manga hech qachon oilangni eringdan ajrash bo'ldi qil bo'ldi boshqaga tegasan yo bo'ldi toshkentga kelib yashaysan demaydi mani onam hayot saniki deydi o'zing tanla deydi erta bir kun manga ona sizni gapingizga kirib bu bo'pman deb aytma deydilar o'zingni hayotingni o'zing qur deydilar man san qaysi yo'lni tanlasang man san tarafman deydilar hammasini bila turib lekin negadir oyingizni xafa qilyapsiz mayli inshaalloh mana shu dasturimiz orqali albatta so'z berasiz menga oyiz joningiz boshqa hech qachon ranjitmay xo'p juda juda qiyin oyizlarga o'sha siz bilan suhbatimiz o'rtasida bu mavzuda to'xtalib gapirib o'tdim keling bo'lmasam hozir yo'lga otlanamiz xo'p Kechirim so'rash og'ir, kechirmoq undan og'ir. Alamgina yig'ilsa, shikasta yurak bag'ir. Egilmas bosh kekining nihoyasi yo'q oxir. Go'yo qurigan daraxt hayoti achchiq taxir. Nafratdan qoraygan vaqt ne taqdirni buzmaydi. Zaharlab ne yillarni, ne qalblarni ezmaydi. Na kechirib bo'ladi, na unutib bo'ladi. Bu qanday
Kechirim so'rash og'ir, kechirish undan og'ir. Alamgina yig'ilsa, shikasta yurak bag'ir. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Manzuraxon? Yaxshi, rahmat. Salomatligingiz yaxshimi? Yaxshi. Maylimi ichkariga kirsak? Mayli, Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi niyatlar bilan keldik. Ko'zimni o'ngimda. Maylimi ichkariga kirsak? Mayli, mayli. Xolishdi. Yaxshimisiz? Salomat alaykum, assalom. Yo, hey, bir gördüm ne kadar. Ne mi yapar bakalım? Yo, hiç hiç kafa buldum. Kaldınız mı? Uy, ben de şu küt geldim. Bu Milli Kanal'da beni keçir daha sonradan ki gelene deyik. Manzara ha? Eğer bu siz hiç kerge kıramız. Da, bir malal, bir malal. Huzur indi. Da, biraz da kırıp geldik. Yo. Bizi dasturumuzda şuna kutulmagan holatda kirib kelamiz. Keling. Bismillahirrohmanirrohim. Nima bu? Kimni kutyapsiz? Tergashchilik. Dugonam kela, kursdoshim deganga, kelinim bugun tug'ilgan kuni edi. Iftorlikka tergashchilikmi? Yo'q, kursdoshim bo'ldi. Kelin Navoiyda Pirinskda o'qiganlar, shu kursdoshim bo. O'jonz Abidga birga kelayotgan degan, har doim shunga dasturxon taxlayotdik. Ha, mana qarang, biz yana mehmon bo'lib, biz qo'shimcha kirib kelayotgan ekan. Mayli, bemalol eshigimiz doim ochiq. Rozi bo'lsin, salomat bo'ling, sog' bo'ling. Bu xonadonga faqat yaxshi insonlarni poyqadami kelursin. Aytganingiz bo'lsin. Yaxshi niyatlar bilan keldik. Mana qizingiz bizni dasturimizni kuzatib borar ekanlar. Voy, men o'zimdan pastayanni ko'raman. Pastayanni. Faqat qanday ko'nglimga salaydi, meni ham kimdir olib chiqdi ekanmi deb havas qilaydim. Xolis ekan. O'sha ayollar ko'p havas qilaydi, meni ham chiqitanimmi deb. Lekin menki bolalarim hech qaysi meni xafa qilmagan. Xudoga shukr, baxtli onaman. To'rt nafar farzandim bor. Faqat shu Zuhra qizimchi hayot uncha o'xshamayapti. Mayli, keling, bolachasi bor. Salom, mazasi yo'q. Shu uchun deb qisilib. Alloh shifo beradi. Alloh buyuk zot, Alloh mehribon. Xudo xolisa, keng xil joylashib olamiz. Mayli, men bir ustimni almashtirsam chetda uy kiyimidami? Mayli, men hech joylab qo'ymayman. So'ra qoling, ungacha bizda joylashib olamiz, xo'p? Bo'pti, mayli. Mana qarang, Manzuraxon. Qizingiz Zuhraxon oilada eng kenja farzand ekan. Juda ko'p sizga erkakligini qilib yuborgan ekanlar-da. Shuning uchun bizga murojaat qildilar. Shu oxirgi paytda bilaman, asablarim joyida emas. Boshimda shunaqa sinovli kunlarni o'tkazyapman. Hammasi mana shu farzandim bilan bog'liq. Shu farzandim tug'ilibdiki, oilamizda tinchlik yo'qoldi. Qolaversa mana hozir u oilamdan ajrashib, mana hozir shaharga yetib keldim. Kelishimim maqsadi ham aynan mana shu bolamga sog'lig'ini mumkin qadar ko'proq tiklash maqsadida. Endi keling, sizni o'zingizdan eshitaylik. Endi Zuhra qizim, men kenjam. Sevishib tug'mish qoldi, katta qo'g'onga berdik. Boshda o'zi mani xo'jayinim, qaynotam bilan rozi bo'ldi pichi. Keyin bu sevgani uchun qaynsinglarim qo'yishmadi. Mayli, yangi sevib tug'mish qurdi, sevgan baribir qayerda bo'lsa ham baxtli bo'ladi deb berdik. Hammasi yaxshi ketdi, lekin qizim homiladorligi yaxshi o'tdi. Bizlar uchun yaxshi o'tdi narsa. Lekin bu doktorga ko'p bormasdi, men ko'p xavotir olaydim. Zuhra, nimaga ko'ringan bo'lmaysan desam, aya, men hamma joyim yaxshi deydi. Lekin yaxshi bo'lsa ham baribir ko'rin deydim.
10 oylik bo'ldi ham bu tug'ishga harakat qilmadi, dardi kelmadi, ko'p bosib qotgan. Ona uchun men kechirib tushimga kiritgan bo'ldi bu narsa. Keyin doktorlarga o'zimcha maslahat qildim, opa ko'p 10 oylik olib yurmang. Kesak va yo'l bilan operatsiya qilinishi kerak dedi. Keyin qaynanasiga aytib ko'rdim shu gapni. Xudo, shuni kestiraylik, chuta 10 oy bo'lyapti. Sog'a o'tib ketyapti bolani dedim. Voy, nima unaqa deysiz? Baba ichiga o'sha rivojlangan narsa chiqmay qolmaydi dedi. Vaqt soati bor hamma narsani dedi. Lekin qaytigandan keyin hay xudochilik o'rtamizda nima nizo bo'lmasin dedim. Aradan yana bir hafta 10 kun o'tyapti, hech qanday natija yo'q. Keyin kuyovimga aytib ko'rdim. Shuni bo'lyapti, shuni operatsiya qilaylik, ayiz, nima gaplashing dedim. Agar xarajatini o'ylasangiz, mayli, men yoqdan beraman dedim. O'zim olib ketib qarayman 40 kun dedim. Kuyovim yo'q, xolajon, iltimos, g'izomga aralashmang. Oyijonim yo'q deyaptilar. Onamdan o'tib nima deyman dedi. Nimang o'zi tug'sin dedi. Hay dedim. Nima qo'ydi? Yo vaqt soati keldi, bola tug'ildi. Bilmaganga aytmagan. Qizim yoqanda ichimda xavotir bo'laydi har doim. Har doim aytamiz, "Zuhra, darding boshlansa ayt qizim" dedi. Hay aytmay ketgan, qadimga bo'lganlar. Bola kasal tug'ildi. Shifda bo'lganimizdan keyin kechasi yaxshi pediatr yo'q ekan. Men yaxshi pediatr olib keldim dedi. Bitta doktor meditsinaga etdi, ko'rdik. Bacha miyasiga qon qo'yilib tug'ildi. Yig'lamadi, bacha bosh qilmadi. Borsam qizim 41 temperatura bilan yotibdi qatomda. Qarib doktorlar bilan gaplashib. Bunga ukol qildilar, keyin bolani ko'rsatdik. Opa dedi, men 3 kunga yetadigan lichinyasini qildim. Bolani qimillatmang, miyasiga qon qo'yilgan dedi. Bu nima degani dedim. Kattalardagi insult degani bu dedi. Agar qimillatsangiz og'irlashadi bo'ladi dedi. San aviatsiya degan narsa bu, Samarqanddan doktor chaqiringlar dedi. Shega kelsin, bolani qimillatmang dedi. 3 kundan keyin, 3 kungacha lechinyasi yetadi dedi. Hay dedik, 3 kunda ham bacha ko'zini ochmaydi, yig'lamaydi, emmaydi, faqat uxlaydi, zond bilan ma'lumot beramiz. 3 kundan keyin bordim qaytomga, qaynatdan bir 94 ga kelganlar. Bugun nevaram ko'raman deb bordik, borsam qaynanasi o'tiribdi eri mashinada. Keyin shunda aytdim, Xudo ab 3 kundan o'rtdi, bugun 5-chi kun. Bir joyga yetaylik dedim. Xudo aytdi, "Shetdi, men o'zi hamma balam shunaqa tug'ilgan" dedi. "Hech qayerga yetmaysizlar" dedi. "Peshanasida bo'lsa, sherda yashab ketadi" dedi. "Peshanasida bo'lsa" dedi, "o'lsa Samarqanddan bo'lib o'lardi" dedi. "Unday qilmang" dedi, shunda aytishib qoldik. Juda qizim kerak bo'lsa, o dedi, "Nogiron bolasi ham kerak emas, o'zi ham olib ketdi" dedi. Shuni deganimkan qizim aytdi, "Aya, nimang, peshanamda bog'ini ko'raman" dedi. Yig'lab-yig'lab qaytib ketdim 5-chi kun. Keyin doktorlar bilan gaplashdim. "Yo'g'ayiz komaga tushgan" dedi. "Nimaga olib kelmagansiz oldiroq" dedi. "Men aytdim, sharoitimiz bo'lmadi" dedim. "Nima deyindi, xudolar bilan kelishmadim" deyapman. "Sharoitimiz kelmadi, u bu" dedim. "Yo'g'ayiz og'ir ahvolda" dedi. "Endi buyog'i xudodan" dedi. "Xudo deyvering" dedi. "Hay" dedim, dorilarni olib berdim, kuyovimga telefon qildim. "Qayerdasiz" dedim. "Uyda yotaman" dedi. O'xishdim, kuyovimga gapirdim. "Sen qizimni qayerga tashlab ketganing bilasanmi" dedim. "Farzanding hayoti uchun kurashyapti, sen qanday divanga bo'lib yotishga qarding sig'di" dedim. "Vijdoning qiynalmadimi" dedim. Shuni gapirdim, "Kima qaytib" dedim. "Umuman kima" dedim. "Qizimni ham bermayman, nevaramni, peshana mayli nima bo'lsa ko'raman" dedim. "Kimadi kuyovim, kima" degandan keyin. Dedi, 10 kunlar o'tdi, bola kundan kunga og'irlashdi. Otasi kelmadi, qaynasi ham kelmadi. Mana shu gapimdan keyin men o'zim mnogo profilida avgustda desinsada uxladim, bilasizmi? Kuyovingiz bo'lsa issiqqina, o'rin ko'rpada. Ya'ni o'zi biladi nima qilsa qilayotgan, даже telefon qilib so'ramadi. Farzand shunikiydi-ku. Sal qizim homilador bu bormadi, o'zini ko'z ochib ko'rgani, sevgani uchun berdim. Men aytmoqchi bo'lganim shu televideniya orqali shu qaynonajonlarga, shu kelinlarga sal e'tiborli bo'lsa. Endi bir xil qaynonalarda bizani zamonimizda unday emas edi. To'g'ri, zamon unday emasdi. Men o'zim ham egizaklar tuqqanman, lekin doktorga bormaganman, lekin u davr bilan hozirgi yo klimatimiz yaxshi emas, yo ekologiya, yo yeb ichadigan narsamiz. Qayerdan nimamizligi borki bolalar shunday bo'lyaptida. Shunga men iltimos qilardim qaynajonlarni. Homilador bo'ldim, kelinlarni ko'p qiynamaylik. Ular ham bittani farzandi-ku, o'zimizni qizimizdek ko'raylik.
mayli vaqti kelsa damini olsin, qilsin, xohlaganini yesin, ko'p asabiylashmasin. Bu ishni, dunyoning ishini hech kim oxiga yetkaza olmagan. Biz ham yetkaza olmasak kerak. Umringizning ikkinchi davomini aynan mana shu yo'lga boshida qilibsiz, Manzuraxon. Alloh rozi bo'lsin sizga. Faqat tilagim kuch-quvvat, o'zingizni asring, bardam bo'ling va Xudo xolasi o'ylaymanki, bu sinovli kunlarni ham eson yengib olasizlar. O'g'limga ko'p aytamanda, agar aytamandan davr o'tib, singlim mubodo bolasi bilan qolib ketsa, qarashmasang, ularni yakkalatib qo'ysang, sendan noroziman deyman ko'p. Ularni yolg'izlatma. O'g'limni, nevaramni tashlab qo'yma deyman. Ayuchilni meni ne deys? Har doim men bilan bo'lay, o'ylanmang. Men nima yesam yeydi. Shu o'zimga qilmasam ham shularga qilaman deydi. Sen bittagina akasan. Mehr be, qo'lingdan kelsa moddiy, ma'naviy, hech kimsa shirin so'zingni ayama deyman. Odam zotga bilasizmi, pul, narsa ikkinchi o'rinda. Bir og'iz shirin so'z aytsam, o'sha hamma narsadan yaxshi. Tushunish kerak odam zotni. Mayli pul berolmayman, lekin qandaydir qalban mehr berib, ko'ngliga qarasangiz o'sha yerda kattadir. Xursand bo'laman shunday farzandim borlik. Bitta bo'lsa ham o'g'lim Xudoga shukr 10 tani o'g'lini bosadi. Mana shunaqa bo'lib qizimni hayoti uchun nima qilaman? Oxirgi marta ranjitganim. Bilasizmi, mani kim menga gapirsa, bugun Hivoramga gapirsa, Imron begimga bitta o'xshasa menga yoqmaydi narsa. Bir to'g'ri kelib qolib, o'xshib ko'chasidan bir shapaloq urdim. Bu kim bu bilan urushdi. Men dedim, shu bola uchun hamma bilan yaxshi yomon bo'lamman. Qo'lingni tegizma dedim. Tegizsa men senga rozi emasman dedim. Bilmayman, birinchi nevaram uchun kasalligi qo'shimcha bo'lgan uchunmi, uni mehr boshqacha menga. Undan boshqa ham uchta nevaram bor, lekin bu boshqacha baribir. O'shanda urushdi bu. Menga gap qaytardi, u farzand meniki, u bu deganday qildi-da, o'xshaman, aya doktor aytyapti-ku, erkalatma deb. Mayli, farzand seniki dedim, lekin u ham meni bilam dedim. Uni xafa qilsang, meni xafa qilganing deb keyin achchiqlab, u ketib qoldim, Samarqandga hovlimizga. Mayli, o'zing qara balangni. Keyin bu o'zi kechirim so'rab, ayajon, meni kechiring, ne qilmayman dedim. Keyin. Kuyov ham xo'jayiniz ham aytana qiziz ham o'zida aytganingiz qilmaykan deb menga yuzimga so'ganday qildi. Men aytdim, menga qizim tugul qizim kim bo'lsa ham shu nevaramni jirqisa, gapirsa, men uni bilan kelishmayman dedim. Men shu bola uchun hayotim bag'ishladim. Topganim, lechenaga, mayli o'zim kiymasam ham, yemasam ham. Faqat Xudodan tilagim, oyoqqa tursa bo'ldi. O'zini gavdasini o'zi ko'tarib yursa, to'shakda mixlanmasa bo'ldi bolagini. Xudo shunga shifosini bersa bo'ldi. Albatta, albatta, Alloh rozi bo'lsin. O'zingizlar asringlar, xo'p. Hali qilargan ishingiz juda ko'p. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Ilohim, mana shu qizingizni Xudo xolisa baxtini ko'rish sizga nasib qilsin. O'ylaymanki, albatta tomoshabinlarga sizlarni taqdiringlardan hech kim befarq qolmaydi. Bilib bilmay xafa qilgan bo'lsam kechiring, shu paytgacha ummasga kechiring deb aytolmaganman. Uchun Ibromdek kim uchun sog' bo'lsin. Katta rahmat sizga ham. Shu paytgacha aytolmaganman, kechiring deb umuman o'zlariga ham aytaman. Aytdim bularga ham aytolmaganman deb bilmadim bu xarakterimni. Bular orqali shu sizlarga ham katta rahmat jamoalaringizga ham. Siz bilasizmi, Zuhraxon sizga qarab bilasizmi? Havas ko'z bilan boqaman, qaysi ma'noda Allohimizga shunaqa chiroyli mehr qalb bergan. O'ylaymanki, siz barcha hozir kuzatib turgan tomoshabinlarga ham o'ziga yarasha bir namuna qahramon bo'lib qolasiz. Ibratli qahramon bo'lib qolasiz. Ilohim, bilib bilmay qilgan xatolaringizni bizni yoshlarimiz, kelinchaklarimiz bunaqa xatoga qo'l urmaydi, o'z vaqtida o'zingizga qaratinglar, ya'ni shifokorlarga albatta murojaat qilinglar. Zuhraxon, o'zim o'rgilay.
juda ham Allohning bergan fayzli nuroniy yuzingiz bor ekan. Tushkunlikka tushmang. Siz hali juda qilargan ishlaringiz ko'p. Hammasi hali oldinda, yaxshi bo'ladi, Xudo xolisi. Aynan mana shu xalqi tomoshabinlarni oldida so'z beraman. Sog'omon bo'lsam, umrim uzoq bo'lsa, mana shu nevaringiz yurib ketsa, o'zim kelaman. Xudo xolisi to'ylarni o'zim turib bering. Inshaalloh. Azizlarim, bu meni kechir dasturi edi. Men bilaman, kechirim so'rash uchun ilk qadam juda og'ir bo'ladi. Kimdir kechirim so'rashni astoydir xohlasa-yu, ammo jur'at qilolmasa, biz meni kechir dasturini ijodkorlari buni uddalaymiz. Kechirim so'rashingiz mumkin. Agar kimnidir ranjitib qo'ygan bo'lsangiz, bemalol imkon. Onamdan kechirim so'ramoqchi. Juda ko'p xafa qilganman ularni. Yoshlikda hammada bo'ladi-ku. Shuncha. Onajon, meni kechiring. Sizni ko'p xafa qilganman. Og'aynim Egamber deb obichondan kechirim so'rayman. Bu inson menga ko'p yaxshilik qildi, bilmasdan xafa qilib qo'ydim. Inson menga kechirishini so'rayman. Obichon o'rtog'i, meni kechir. Bilmasdan seni xafa qilib qo'ydim. Ammajon, uzr so'rayman sizdan. Bilaman, o'sha vaqt sizga katta tuhmat qilib qo'yganman, o'sha vaqt yaxshilik qilib qo'yganman. Iltimos kechiraman, agar kechira olsangiz. Opalarim bor, Mahluba, Maftuna degan, singlim bor, Iroda degan. Bilmasang, dillaringni ortib qo'ygan bo'lsam kechiringlar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Chin yurakdan. Sog'indim, onajon. Muxlisimiz Shohsanamxon, aynan jigar go'shalari ammani qizi Dilafruzxondan chin yurakdan o'zlarini uzrlarini so'ramoqchi ekanlar, bizaga murojaat qildilar. Singlim Dilafruzxon gina o'zi 3 kun saqlanadi. Keling, jigar go'shingizni, ya'ni Shohsanamxonni kechiring. Gina saqlamang, singlim.